أنا ابن عباس رضي الله عنهما قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبكين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء برجال رواه البخاري. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، hurmatli musulmon birodarlar, bugungi bizning mavzuyimiz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam qaysi erkaklarga va qaysi ayollarga la'natlaganlarini sizlarga aytib bermoqchiman. Shunga bir oydinlik kirgizdirmoqchiman shu hadisga. Bu mavzuni siz ko'p domlalardan eshitgansiz, alhamdulillah. Ko'p shayxlardan, bizdan afzalroq shayxlardan, lekin afsus mana shu mavzu o'sha odamlarga yetib bormayapti. Siz sababchi bo'lasiz, shu mavzuni tarqating, inshaalloh ajr bo'ladi sizga. Ana endi hurmatli musulmon birodarlar, kelib boshladik. Bismillah ala barakatillah. Shu hadisni sizlarga o'qib sharhlab beraman. Ibn Abbas radhiyallohu anhu, Alloh rozi bo'lsin bu sahobalardan, qala la'ana rasulullohi sallallohu alayhi vasallam, Rasulullohimiz sallallohu alayhi vasallam la'natlayaptilar. Kimlarga la'natlayaptilar? Al-mutashabbihina min rijali bin-nisa'i, ya'ni erkaklar o'zini ayollarga o'xshatuvchilarga Rasulullohimiz la'natladilar. Va wal-mutashabbihati min-nisa'i bi-rijal, ya'ni va ayollar o'zini erkaklarga o'xshatuvchilarga ham Rasulullohimiz la'natladilar. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis, sahih hadis bu. Ana endi hurmatli musulmon birodarlar, siz eshitgansiz. Padaringa ming la'nat. La'nati, padarnalat, hamma eshitib keladi. La'nat nima? La'nat Allohning rahmatidan uzoq bo'lishlik. Eng yomon narsa. Biz 24 soat Allohning rahmatiga biz muhtojmiz. Agar biz Allohning rahmatidan uzoq bo'ldikmi, biz cho'kdik. O'shaning uchun padarnalat deyishlik, la'nat deyishlik bu yomon narsa. Endi Rasulullohimiz sallallohu alayhi vasallam la'natlayaptilar. Rasulullohimiz biladilar la'natning ma'nosini nima uchun, lekin Rasulullohimiz kimga la'natladilar? Buni yaxshilab tushuning. Kimga la'natladilar? Allohning rasuli. Al-mutashabbihina min rijali bin-nisa, erkaklar o'zini ayollarga o'xshatadi. Qanday? Hozir juda ham ko'payib qolgan. Juda ham. Men yana bir sizlarga aytib o'tay. Tojikistonda o'zbeklarimiz ko'p. Konibodom, Lelinobod, shu taraflar, Farg'onaga chegara, O'zbekistonga chegara, Farg'ona kanaliga. Shu taraflarda bizda o'zbeklarimiz ko'p yashaydi, ko'p o'zbek ballarimiz bor. Hammasi johil, islomdan juda ham uzoq. Rossiyaga ketadi ishlagani, 2 yil, 3 yil, 1 yilga borib o'zgarib keladi. 2 yilga boradi, yana ham o'zgaradi. 3 yilda keladi qishloqdi ballari, qishloqlar. Xafa bo'lmanglar, bizdan qishloqda katta bo'lganmiz. Qishloqda shunaqa yaxshi, aqlli insonlar bor, alhamdulillah. Iymonlik bor, taqvodorlik bor, lekin 90% malajosh yoshlar buzilib ketgan. Folbinga boradi, o'zlarini xotinlarga o'xshatadi. Mana bunaqa to'qib olishadi. Men buni sotib oldim, buni men qaytaraman. Mana. Mana tepchka. Mana hozir men buni toqdim. Men xotinlarga o'xshaganim yo'q. Erkakmiz, alhamdulillah. Mana bunday qilib toqib oladi yana mana. Bularni ham olganman, qaytaraman mana. Bunday hozir arab davlatlarida ham sotadi. Arablar ham toqib yuradi. O'zlarini xotinlarga o'xshatib mana. Mana shunday qilib yurishadi. Qo'lda soat, bunday ham bor. Soat alhamdulillah biladi. Endi mana shu zeb ziynatlar kimga yarashadi? Ayollarga yarashadi. To'g'rimi?
bu bizi ziynatımız emas. Mana shu tsepchka ham tilla bo'lmasa ham nuqradan deydi, to'g'rimi? Nuqra ya'ni serebro kumush deydi. Kumushmi, tillomi bu ayollarning zeb-ziynati bu erkaklarga mumkin emas. Bir xil erkaklar xotinlarga o'xshab o'ynaydi. Bir xil erkaklar xotinlardan ham chiroyliroq o'ynaydi. Bular o'zlarini xotinlarga o'xshatadi. Mamdaqa to'qqizlardan hammasi xotinlar zeb-ziynati. Rasulullohimiz la'natladilar mana shunaqalarga. Ehtiyot bo'linglar musulmon birodarlar. Ko'p kishiga bu mavzum yoqmaydi. Balki bo'yinida bordir. Ha bu gapiraveradi. Biz gapirmaymiz. Bizlarga Allohni Habibi Rasulullohimiz sallallohu alayhi vasallamni gaplarini yetkazib qo'ydik. Alhamdulillah. Ko'p qishloqda ballari shunaqa bo'lib qolgan. Bu kamlik qilganday bir xillari rossiyskiy pasport olsa o'zgarib qoladi. Quloqlarini teshib keladimi? Quloqlarda halqasi bor. Ey musulmon, sen rossiyskiy pasport olding. Senga pasportni bergan bor quloqingni tesh, iyg'ingni tesh, buni qil, buni qil degan yo'q. Mustahkam tut o'zing musulmonsan. Bunaqa bo'lma, ayollarchi. Ayollarga ham Rasulullohimiz la'natladilar, o'zlarini erkaklarga o'xshatadi. Ko'rgansizlar, jinsi kiyadi, erkaklarga o'xshab kattacha gapiradi, sochlarini kalta qilib olgan, ya'ni o'zlarini erkaklarga o'xshatadigan ayollarga ham Rasulullohimiz la'natladilar. Ishonch uchun mana ehtiyot bo'linglar. Mana bu hozir bir qilar aytishim mumkin, mana qo'lingizda uzuk bor deb. Mani qo'limda faqat uzuk bo'lgan uzuk bo'lib ketadi inshaalloh. Bu harom emas. Hattoki brilliant bo'lsin, qimmat tosh bo'lsin, agar tillo bo'lsa, bizga Rasulullohimiz qaytarganlar tillo to'qishdan. Soat bo'lsin, tillo bo'lsin, harom. Oddiy soat bo'lsin, uzuk ham kumush bo'lsin. Bir xil uzuklar bor, brilliantdan ham brillianti bor. Tillodan ham qimmat turadi. Joyz, erkaklarga joyz, lekin tillo harom. Yana yetkazib qo'y, o'sha uylanasizmi musulmon birodarim, qo'lingizga kumush uzuk oling. Olmang. Qizning gapiga quloq solmang. Siz musulmonmisiz? Rasulullohimiz sallallohu alayhi vasallamda hadisiga qayting. Ana shunday musulmon birodarlar, hozir juda ham bizda mana shular ko'payilib qolgan. Bu meni mavzum hammaga taalluqli. U mana akam bo'ladi, mana akamda o'g'li bo'ladi, mana o'g'lim bo'ladimi, mana amakimda o'g'li bo'ladimi, ammamda o'g'li bo'ladimi, xolamda o'g'li bo'ladimi? Bu mavzu hammaga taalluqli. Bu nafaqat musulmon birodarlarimga, mani jigarim ham agar mana shunaqa yurgan bo'lsa, u ham mana shu hadisga xos bo'ladi. Mani jigarimni, mana o'sha qiz mani ammamni qizi bilan, xolamni qizi bilan agar o'zini erkakka o'xshatsa, u ham la'natlangan bo'ladi. Bu haqiqatda aytdimmi? Mani qizim bo'ladimi, agar o'zini erkakka o'xshatsa, bu ham la'natlangan bo'ladi. Ana shunday. Aytmanglar, bu o'tirib olib faqat nimaga o'rgatadi, mahmadona deb. Yo'q, bu hammaga taalluqli. O'shaning uchun hurmatli musulmon birodarlar, bilmagan musulmonlarga tarqatinglar. Alloh taolo yana bizga fayz baraka bersin, xonadonlaringa Alloh taolo fayz baraka bersin va Allohdan shunaqa duo qilib so'raylikki, kechalari Alloh bizga shunaqa zurriyot bersinki, mana bunday zurriyotlardan bizga bermasin, la'natlagan zurriyotlardan bo'lmasin. Rasulullohimiz sallallohu alayhi vasallam yurgan yo'llardan yuragan farzandlardan, zurriyotlardan bersin. Sahobalarni yurgan yo'llardan aynidaqa farzandlar, zurriyotlar bersin. Mana bunday zurriyotdan Alloh taolo bizni asrasin. Bunday zurriyot bizga kerak emas. Tushundilaringmi? Amin ya robbil alamin. Alloh taolo bizni bid'atdan, fitnadan uzoq qilsin. Alloh subhanahu va taolo sizni baytiga chaqirsin. Amin ya robbil alamin. Hurmat bilan Baxtiyor, xos musulmonlarga assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.